Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 84 tali to'rakislarimiz обзор ini qilib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli gullardan bor. Обзор boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga kommentariy, kanalimizga подписка. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 18, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlar mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Ko'pchilik bizni obuna bo'lmasdan, like bosmasdan, qo'ng'iroqcha tugmasini bosmasdan tomosha qilishyapti ekan. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysalaring, biz qo'yib borayotgan barcha videolar nimalaring, telefonlaringga kelib turadi. Like tugmasini bosib qizartirib qo'ysalaring, bizni videolarimizni ko'proq inson ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Xo'p, обзор ni boshlaymiz. Ko'rishlar mumkin. Qaymoq piyolasi. Qaymoq piyolasi Albino firma. Qaymoq piyolasi набор ichida 12 dona bo'ladi. Piyolasi hammanizda har xil, albatta kimgadir u gul, kimgadir bu gul yoqadi albatta. Piyolasi 12 dona, kosasi. Xo'p. Kosasi набор ni ichida 12 dona bo'ladi. Овальный sasi 4 dona, овальный sasi 6 dona bo'ladi. Yo'q, 6 dona bo'ladi. To'rtburchak tarelkasi 6 dona. Osh tarelkasi ko'rishlar mumkin. Bu gulimiz ham juda ham chiroyli. Osh tarelkasi 6 dona. 7 lik tarelka 12 dona, 6 lik tarelka 12 dona, салатница 6 dona bo'ladi. Keyingi gulimizni ko'rishlar mumkin. Bu gulimiz ham juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib. Xo'p, qaymoq piyolasi ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli. Qaymoq piyolasi набор ichida 12 dona, piyolasi 12 dona, kosasi 12 dona, овальный si 6 dona, to'rtburchak tarelkasi 6 dona, osh tarelkasi 6 dona, 7 lik tarelka 6 dona, 6 lik tarelka 6 dona, салатница si to'rtburchak chiqadi albatta, 6 dona. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib gul, juda ham chiroyli albatta 84 ta to'rakisimiz. Keyingi gulga o'tishdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка bosish esdan chiqmasin. Yurakchani qizartirib qo'yish juda ham oson ish, qiyin bo'lmasa albatta sizlar uchun. Keyingi va oxirgi gulimizni обзор qilyapmiz. Bundan tashqari yana 2 xil, 3 xil gullarimiz bor, lekin vaqtimiz ziqligi sababli обзор da shu gul bilan to'xtatyapmiz. Xo'p, ko'rishlar mumkin. Qaymoq piyolasi. Qaymoq piyolasi набор ning ichida 12 dona. Piyola набор ning ichida 12 dona, kosa 12 dona, овальный si 6 dona, to'rtburchak tarelka 6 dona, osh tarelka 6 dona, салатница si to'rtburchak chiqadi 6 dona, 6 lik tarelka 12 dona, 7 lik tarelka 12 dona. Xo'p, bu to'rekslarimizni narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz. Ko'p cho'zmaymiz. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка. Ko'pchilik bizni подписка bosmasdan videolarimizga like bosmayapti. Ko'pchilik like bosib qo'ysalaring, bizni ozgina qilgan mehnatimizni baholagan bo'lasizlar va ko'pchilik ko'rishiga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Fahsh narsa yoki bema'ni narsa tarqatmayapmiz. Shunchaki foydali bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, 84 ta to'rekslarimizni narxini 480 ming qilib beramiz. Ikkita va undan oshiq olganlarga xudo xohlasa ozgina kami bor. Telefon raqamlarimiz 97 lik 628 88 08, bemalol kelib ma'lumot olishlari mumkin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.